Hayhotday uyni bizlarga tashlab. Farzandlar ko'zini alamda yoshlab, 3-4 oshnasin yoniga boshlab, yana Rossiyaga ketdi xo'jayin. Kuzda kelsam to'y qilamiz deb, qizimizni ham unashtirib, ko'p orzular ko'ngilga tugib, yana Rossiyaga ketdi xo'jayin. Usta solib bitmagan uyga qo'yib meni xijolat o'yga, ish buyurib bir to'da bizga, yana Rossiyaga ketdi xo'jayin. Yo'l kiraga katta qarz olib, bir so'mgacha cho'ntakka solib, shuncha ro'zg'or mol qo'yi qolib, yana Rossiyaga ketdi xo'jayin. Dushmanlarni kuydiraman deb, hamma ishni do'ndiraman deb, ruslarni lol qoldiraman deb, yana Rossiyaga ketdi xo'jayin. Aldab suldab ko'nglimiz olib, ketdi bizni qayg'uga solib, qolmasa bas u yerlar yoqib, yana Rossiyaga ketdi xo'jayin. Allohimga omonat qilib, uzoq yo'l-u cho'llardan o'tib, tez kunlarda diydorni kutib, Rossiyaga yetdi xo'jayin.